Ukam, qo'zi sovliqlarni zo'rini olib kelganman. Qo'y qilaman deganga 100% tavsiya qilaman. Kuzga borib qo'yni qo'yishaveradi. Narxi? Narxi, uka, o'ta arzon bo'ladi. 3 million 300 mingdan bir joyga sotdim. Gap yo'q, akalar, 3 million 300 ming so'mdan, xudo xohlasa, 2 oyda qo'chqorga qo'shsangiz bo'ladigan sovliqlar kelgan. 2-3 oyda, xudo xohlasa, qo'chqorga qo'shib qo'ysangiz, mana shu narsa 6,5 million, 7 million so'm bo'lib ketadi. Bozorda ona bola qo'y shunaqa bo'lyapti, akalar. Aloqaga chiqarasizlar, manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida. Laykni bosib, yurakchani bosib qo'yasizlar. Videoni to'liq ma'lumotini YouTube'da Saroy uz kanalida ko'rib borasiz. Qaytaraman, laykni bosmagan bo'lsangiz, bosib qo'ying. Toza hisori qo'zilar, sifati zo'r, kelishgan, gazi uzun variantlari. Xudo xohlasa, sizlar uchun mana arzonlardan chiqarishda davom etamiz. Ekranda ostidagi nomerlarga 24 ga 7 aloqaga chiqaverasiz. Xudo xohlasa, soat 12 da, yarim kechasi telefon qilsangiz ham og'rinmasdan bemalol telefonni ko'tarib javob berishadi. Nimaga deganda, akamizni ishlari shu. Aloqaga chiqaverasizlar. Soni 30 donamidi, aka? 30 dona. Soni 30 dona, ozgina ozgina. 3 million 300 ming so'mdan tanlab olishga ham, оптом narxda ham. Lekin xudo xohlasa, ko'proq olsangiz, оптом narxda yana o'tib beraveradilar. Aloqaga chiqaverasizlar.